Turaverasizlar endi. Ha. Assalomu alaykum, Darg'ala aka, sizdan Sankt Peterburg, Toshkent, Toshkent Air birinchi reyslar. Bugun 17 may, ertalabki vaqt, akalar. Mana Boeing katta samolyot birinchi reysi, shuncha odam. O'zbekistonning yangi reyslari, yangi samolyotlari. Ularda ham стрейч qo'ymaydi, chunki bu aeroport Pulkovani qonuni. Bagajlaringizni стрейч qilmay aeroport Pulkovada qilsalaringiz, qilmasalaringiz ham bo'ladi mana shunaqalar. Airlines aviakassasi без dokumentlarni akalar o'tkazib qo'yadi. Murojaat qilaverasizlar. Biz shu yerda xizmatda. Ular adreslarimiz улица Дыбенко, дом 27, korpus 1 da joylashgan. Hozir biz без dokument akalarimizni kirgizib keldik. Bitta bitta, ikkita ikkita kirgizib kelyapti, chunki толпа bo'lsa, birdaniga bilib qoladi. O'shaning uchun bildirmay bildirmay. Bu yerdan сразу o'tgandan keyin таможня ham to'ppa to'g'rimiz. Сразу o'tib oladi akalar. Ular Airlines aviakassasiga murojaat qilaverasizlar. Adreslarimizni bilasizlar, onlayn, offlayn, WhatsApp, Telegram orqali biletlar olsalaringiz bo'ladi.